Assalomu alaykum, hurmatli Yevrometal YouTube kanali obunachilari. Mana bugun sizlarga, Xudo xolasa, 100 xildan oshiq darvozalardan 5 donasini ko'rsatib, обзор ni qilib beramiz. Bizda 100 xildan oshiq darvozalar mavjud. Xohlagan darvozalaringga заказ qilsalaring yoki rasm tashlaring, tayyorlab beramiz. Bugun esa 5 ta darvozamiz aksiyada chiroyli qilib qo'yib berganmiz. Xo'p, darvozalarni bir qator ko'rsating. Bizda 100 xildan oshiq darvozalar bor. Video boshida like, kommentariyalarni bosib, подписка tugmalarini bosib qo'ying va biz rivojlanish uchun bu anchagina foyda bo'ladi. Xo'p, shu darvozamizdan boshlaymiz. Har bitta darvozamizda eng kami 800 ming, 900 ming so'm скидка si bo'ladi. Va taroq fason darvoza штамповочный variantda, listlar 1,3lik qalinlikda bo'lgan, yon стойка lar 8 ga 6, taglari швеллер. Tepalariga глуховой qismlarni qilib berganmiz. Ichki profillar 6 ga 4, 1,1lik стена sida bo'lgan. Xo'p, endi bu darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsak, kimni xonadoniga tushib qo'yadigan bo'lsa, eniga 3,10, bo'yiga 3,5 metr. 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan tayyorlab beramiz, 6,5 million so'm bo'ladi. Va buni biz aksiyada 6,5 million emas, 5 million 600 mingga 520 ming so'mdan qo'yib berdik. Vodiy bo'ylab dastlabki установка si ichida bo'ladi. 3,10 ga 3,5. Kimni xonadoniga tushib qolsa, 5 million 600 mingga shu darvozani xarid qilishlari mumkin. Vodiy bo'yicha dastlabki установка si mutlaqo bepul va boshqa viloyatlarga, Toshkent, Voha tomonlarga, Samarqand, Buxoro, hammasiga 800 ming so'm доставка siga pul qo'shib berishadi. Shu narxga, misol, 5 million 600 mingga 800 ming qo'shib, shu доставка ni ichida qilib beramiz. 800 ming so'mga qo'shib доставка sini qilib olib borib o'rnatib beramiz. Va bu darvozamiz qayta fasonda, qo'llari bilan chiroyli ishlov bilan berilgan, нержавейка lar bilan tepalariga arkali глуховой qismlarni qilganmiz. Yon стойка lar 8 ga 6, taglari швеллер, listlar 1,2lik qalinlikda, profillar 6 ga 4, 1,1lik стена sida bo'lgan. Xo'p, bu darvozamiz razmeriga keladigan bo'lsak, 3,40 ga eni, bo'yi 3,5 metr bo'lgan, 1 kvadrat metr 700 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 8 million 300 ming so'm bo'ladi. Va buni aksiyadagi narxini biz 600 mingdan qo'ydik, 7 million 100 mingga. Ya'ni shu darvozani o'zidan 1 million 200 ming, 100 dollar скидка bo'ldi. Xo'p, keyingi darvozamiz. Сетка fason, ranglari ham необычный, boshqacha ranglardan foydalandik bu darvozamizni. Listlari 1,2lik, 6 ga 4 profil, taglari швеллер. Xo'p, eniga 3, bo'yiga 3,5 metr, 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan tayyorlab beramiz. Buni ham 6 million 300 ming so'm bo'ladi. Va aksiyadagi narxi 5,5 million so'm, 520 ming. Bu darvozani o'zidan ham 800 ming so'm скидка bo'ldi. Xo'p, bizda har bitta darvozalarimizga, краска larga 5 yildan 10 yilgacha garantiyalarni beramiz. Xo'p, keyingi darvozamiz. Keyingi darvozamiz, xo'p, soqqa fason deb ataymiz bu darvozamizni. Eniga 320, bo'yiga 3,5 metr bo'lgan, listlari ham juda ham mustahkam, краска lar toza devo краска, турецкий laklardan sochib foydalanganmiz. Eniga 320, bo'yiga 350. Kimni xonadonga tushib qolsa, 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan 6 million 700 mingga to'g'ri keladi. Va buni aksiyada 580, 520 mingdan qo'ydik, 5 million 800 ming so'mga. Ya'ni bu darvozani o'zidan ham 900 ming so'm скидка bo'ldi. Xo'p, endi bu darvozamiz, bu ham taroq fason, yangilik bo'lgan. Eniga 3.30, bo'yiga 3,5 metr, 1 kvadrat metr 600 ming so'mdan 7 million bo'ladi. Va buni 520 mingdan aksiya qo'yganmiz, 6 million so'm bo'ladi. Xo'p, bizda har xil darvozalar mavjud. Bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqsalaring, sizlarga chiroyli qilib ishlarni bitiramiz. Telefonni bering. Va seximiz ham mana shu orqa tomonimizda, ish qilinayotgan ishlarni ham bir qator ko'rib o'tishlari mumkin va undan tashqari juda ham ko'p darvozalarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Kimga darvozalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Ishlaringni chiroyli qilib bitiramiz. Darvoza, козырёк, hamma narsa. So'rlarimiz ham bor hattoki. Va ikki qavatli taroq fason darvozamiz. Шумка li bo'ladi bular. Hali oxirigacha bitgani yo'q. Kimga shunaqa darvozalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Xudo xohlasa, ishlaringni chiroyli qilib bitiramiz. Pastdagi nomerlarda telefon qilaverasizlar.